Assalomu alaykum, xaridorlarimiz, hammanglarga xayrli kun tilab, qaranglar, bizga zo'r yangiligimiz kelgan. Hermes brendi ostida oppoq, shunaqa yumshoq hibi bo'lgan mas постель komplektimiz kelgan. Buni hozir полный обзор ni qilib beramiz. Qaranglar, bu наволочка si 50-70, bular hammasi вышивка, tesmalari bor, judayam chiroyli. Hozir qolgan narsalarni tushuntirib beraman. Bu komplektimizda основном, qaranglar, наволочка si bor ikkita, 50-70 наволочка si bor va пододеяльник ida xuddi shunaqa qalin urilgan вышивка si bor, zo'r, qaranglar. И keyin евро размер da простыня si bor. Keyingi yana buni davomida xuddi shu komplektda банный sochig'imiz bor. Mana, Hermesdagi банный sochiq, yuz sochiq va salfetkasi bor. Bu oq rangda va оранжевый rangda банный sochiq, лицевой sochiq, salfetkasi bor va xalati bor. Xalati ham ikkita, мужской, женский si, bunda ham вышивка lik, usti yumshoq, ichi махровый bo'lgan xalatimiz bor. Xullas, hammasi komplektimiz juda ham zo'r, шикарный narsada. Sumkasi ham такой оригинальный sumkada, juda ham chiroyli. Zakazinglar bo'lsa, beraverasizlar. Har doim Merhabo Home'da yangilik. Layk, подписка bosib qo'yinglar.